Abdurahmonov, Labbe. yuk mashinasi ol. Xo'p bo'ladi. Abdurahmonov, Ha, o'zim xavfsizlikka qaragin. Podpolkovnik Ochilov, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men shoshilayotgandim. Nima xizmat? Hujjatlaringiz mumkinmi? Qanaqa hujjat? Mami generatorni hozir olib bormasam, to'yxona yonadi. Hop. Hozir mana hujjat tekshirmasam, mana yonib ketaman. Nima olib ketyapsiz? Qanaqa tushunmaydigan xodimsiz? Generator deyapman, generator. Sen kelgan xodimisiz deyman. Ha, shunaqa desa ham bo'ladi. Hozir men sizni kattangizga telefon qilib beraman. Ha, mayli. Mendan ham kuchliroq kerak. Ya? Allo, Zoy, mani Mamet yana GAI to'xtatdi. Kim ekan u gai? Ismingiz nima? Shurik deng. Shurik ekan. Berchi telefonni. Alo, O'zing tanishtir. kim bilan gaplashyapmiz? Inspektor Abdurahmonov bo'laman. Ha, Abdurahmonov, Nima to'xtatding qizni? hujjatlari yo'q ekan. Hamma hujjati joyida. Tez chest berib qo'yib ol. Siz ham orqangizga qarab bir chest beravering. O'ldim. Muhiddinga qilib ketyapmiz. Aha. Jarima maydoniga. Manchi? San kasalxonaga.